Yo'q, 500 so'm emas, og'a, qarang. Omon. Mana eshiting, mana eshiting. 92 mashinani sotaman, 91 million so'm kolza deyadi, uring shappat. Yo'q. Nechanchi yil shunda? 19-yil. Buni qarang, u 90 90 ham baholari to'g'ri kelsa, zo'r bo'lar edi, og'a. Nechi? Oxiri 92 shu. 92 turinglar, bir so'm o'zingizlar salonidan. Ko'chada gaplashadi, borida. Xo'p. 2019 ang. Mana qarang, og'a. 92 deb emas, 90 deb qo'ying shuni. Klientlar ham zo'r, сразу ketib qoladi. 19 avtomat ham bo'ldi. Unaqa 87 ga tushib turibdi. Davinni salonda 88 yarim. Salonda yana bir so'm расход etildi. Ichlar ham полный to'shaldi, to'plandi. Tamam. Salonlar ham mazza bo'lib turibdi. Deflektorlar mers qo'yilgan, tablolar, binalar ham полный karboniyat ishlangan. Yana eng qizig'i, yana oling, aytaymi, oluvchi Ha. misol uchun. Bu yerdan Sparkda gaz qo'ysang dedi, место kamaydi dedi. Bu yerda 330 deb tashalgan, bemalol место si bor. Yandex haydayman desalar ham orqasida полный место bor. Ishitaveradilar. 92 aytib, shu bir so'm o'zlaringiz oyamdan chiqarib ko'raringlar. Shunda 91 da qoldingiz, 92 Yo'q, bo'lsa. 92 emas, 92. Bir an Ava, 500 shunda so'm, 500 so'm. Yo'q, 500 so'm emas, og'a, qarang. Mana eshiting, mana eshiting. 92 mashinani sotaman, 91 million so'm kolza deyadi, uring shappat. Yo'q, 92 ga sotilmay yaxshi. 500 so'm o'zim beraman yana sizlarga. Ey, 500 so'm, og'a, Klient ko'cha tomonlar. og'a, bilasiz-ku, man ko'chadan tushuntirmayman. Men ham ko'chada jo'shaman u 500 so'mni. Aytsakim, bo'ldi-da. Bo'lmaydi. Yaxshidan og'a, men aralashmang, bo'ldi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 106 ming yurganmi? Berberinde kraskasi bor. Bo'ldi, 106 ming yurgan, 19 avtomat. Xo'p, ko'rsangizlar o'zini magnitofonlarida Mercedes deflektorlar qo'yilgan ekan. Bunday narsalar ham bor, ko'rsangizlar. 2019 yaxshisidan balonlar qo'yilgan, o'zini avtomat diskalarida mashina, lekin dim tarang turibdi, ko'rsangizlar. Bilasizlar, biza birinchi navbatda shunday mashinalarni Telegram kanalga qo'yamiz, keyingina Instagramdan ko'rsangizlar bo'ladi. Shu uchun сразу Telegramga obuna bo'lib qo'yinglar. Ya'ni birinchi navbatda hammadan oldin hushyor tursangizlar, Xudo xolasa birinchilardan bo'lib xabardor topasizlar. Xo'p, 2019 icham bir кожаный salon ekandan buni ko'rsangizlar. Чехол ham yaxshisidan, tozasidan qo'ygan ekanlar, borlari bor. Og'a, Xudo xolasa 92 ga qo'yildi, to'g'ri notariusga kelaverasiz. Hech narsaga aralashmaysiz. Mashinamiz 92 million so'm, 19-yil avtomat. Agar haqiqatdan ham arzon bo'lsa, bir dona like ni bosib ketinglar. Agar qimmat bo'lsa, hech qanday e'tirozim yo'q. Bemalol hammangizni Xorazmning arzonda kutib qolaman.